Ey Allah, mislsiz dard keldi beshimizga. Duoyim orqali sen bilan pichirlashmagan bo'lsam, yurakim yerilib ketarmiki? Ey bizga, bizdan yaqin bo'lgan Allah. Sanga holimizni aytimiz, sendilla madad tilaymiz. Biz so'risi ochiqlanamiz. Sen bo'lsang, so'risi ochiqlanmaydigan, armaydigan, talmaydigan, aksicha so'rmasak xafa bo'ladigan zotsan. Zaman va makondan oshgan va ustun bo'lgan Allohim o'z ustunligingni ko'rsatgin. Duo yurakning sangi bo'lgan sadosi va ovozidir. Duo tilsizlarning tili, kuchsizning kuchidir Allohim. İnsan sana duo qilganida faqat badanda emas, barliq hujayralar ham bu tilning yangroq sadosiga qo'shilgan bo'ladi. Agar sana qilgan duoyimizda badanlarimizning hujayralari ham amin desa, o duoning ijobat bo'lishida shubha yo'qdir. Buni ojizona men emas, o'zing degan eding ya Rabbim. Tilimiz emas, yuraklarimiz so'zlamakda ya Rabbim. Sana bo'lgan duo aql idrokning to'xtab, sana bo'lgan ishonch, sevgi muhabbatning tulib toshgan seg'inish to'lqinlarining oshqon holatidir. İnson sendan so'rg'inida xuddi Zakariya 90 yoshida farzand so'rg'inidek aqli idroki yetmas narsalarni so'raydi. Sen bizga ona tomirimizdan yaqindirsan. Deganimizda so'zimiz tugar, o'zimiz qolar. Tadbir tugar, taqdir boshlar. Jasad tugar, ruh davri kelar. Sen so'ra qo'lim beraman deb ta'lim berding. Men bo'lsam amringning asridirman ya Rabbim. Allohim, ey olamlarning Rabbi, söygini söygüngdan yaratgan, söygining uchun olamni yaratgan, söygen, söydürgen söygini hayotning zinnati, jannatingning oshquchisi qilgan Allohim. Ey rahmati sonsiz, sonsiz rahmatning manbasi bo'lgan Allohim. Ey ko'ngillarning mutlaq sultoni. Ey sana madiha o'qish mening izzitim bo'lgan, ammo madiyalashdan tilim ojiz kelgan Allohim. Seni loyiqida maqtayamayman. Sen o'zingni o'zing maqta, tilim kesildi Allohim. Ümidim, qo'rqishim, ayminishim sendidir, sanalamdir. Savdo yüzümni, özümni sana attım. Çünkü yar tapamadım seningdan boshqa. Qo'limni sana uzattım. Sunu qalbimni sana sundum. Qo'g'limas deb darvozangni qaqdim. Qo'g'lima meni. Afu qilar deb apoyingni tutdim. Yüzümge gunohimni parda qildim. Kechirgin meni, Allohim. Qulluq qilamadim. Lutfi ayla menga Allohim. Qo'lim tutmas, putum basmas palashman. Qanotsiz lekin uchish talpingan qushman. Mang'anmayman, ucholmayman. Ko'zim yumsam yumamayman. Qalbim sunuq, bechoraman ey Allohim. Yo'llarim mushkul, manzilim uzoq. Ko'nglim parishon biraman Allohim. Yaralarimizga malham surgin. Mening barliqim sening shohiding. Mening barliqim sening rahmatingning tajallisidir. Ey sevgilar manbasi bo'lgan Allohim. Söygen, bir-birimizni suyishga buyurgan sendursan. Nima bo'ladi söydir bizni bir-birimizga. Shu orqali yetkizgin bizni maqsadimizga. Söygi dengizning do'lqinlariga bizni bir qatri ayla. Söygining oxirgi qasrisi jannatinga musharraf ayla bizni ya Rabbim. Ey koinotning nuri, mavjudotning ayniki. Mavjudiyat sening yakkigona saltanatingning guhchisidan. Maddadagi har atom sana tasbih etadi. Har jon egisi o'z nafasi orqali seni zikr qiladi. Har narsa sana muhtoj. Sen hech narsaga muhtoj emassan. Sen ahad, sen samatsan. Zolimning zulmidan, odamiy va jin shaytonlarning sharridan sana sig'inamiz. Ey Allohim, sen Allohimsan, men qulingman. Men so'rg'uchi, sen berguchisan. Men tashna, sen sug'arg'uchisan.
Men muhtojman, sen hojitimni ravo qilg'uchisan. Men o'zim yetmagan ojizman, sen o'zingga yetgansan. Men meni bilmagan, sen bo'lsang, meni mendan yaxshi bilgansan. Men mendan uzoq. Sen bo'lsang, menga ona to'mirimdanmi yaqinsan. Qul quldek istedi. Sen bo'lsang, Allohchi bergansan. Sensiz men nima? Sen bilan har nimaman. Sen bo'lmasang nimam bor? Sen bo'lsang nimam yo'q. Ey Allohim, men o'zimni yoqqan ateşga atma meni. Nafsimga qul qilma meni. Nafsimni sang'il qul qilgan. Meni ko'zimni yumib ochqicha menga tark etma. Men menga yetmayman. Sensiz nafas ham ololmayman. Sensiz ko'z kirpiklarni qaqolmayman. Qalbimga huzur, ko'zimga nur baxsh ayla. Jononga jon, jonga jonon nisb ayla. Har narsa sen bo'l desang bo'ladi. Uyg'uringga bo'ldi istagan talablarini. Allohim, qo'limni uzatdim sana. Quruq qo'l qayturma ojiz qo'limni. Uyg'uringga qara Allohim. Ular insoniyat shahidi. Ular din islom shahidi. Sen shahid bo'l Allohim. İmanı borning imkoni bordir. Bizni iymondan, Qur'ondan ayirma Allohim. Bizni Qur'ondan rozi, Qur'onni bizdan rozi ayla Allohim. Bizni Qur'onga, Qur'onni bizga och Allohim. Hisob kunida Qur'onni bizga shikoyatchi emas, shahid ayla ya Rabbi. İnsaniyat dunyosi bugun moddiy taraqqiyot yo'lida sening ruhing bo'lgan vaslingga muhtoj ya Rabbi. Bizning iymonimiz va savollarimizni qarg'a o'xshash eritib etma ey Allohim. İymonimiz va vijdonimiz ostida g'oya nishonlarimizni erit. Mushkulotlarimizni tugat ya Rabbi. Bizni mal dunyoyimizning eti emas, mal dunyoyimizni bizning duldulimiz ayla ya Rabbi. Mal dunyo bizga emas, biz dunyoga ega bo'la oladigan qilgin ya Rabbi. Aqlimizni, oshqimizni, o'zimizni, yuzimizni nurlantir ya Rabbi. Bizni insoniyatning sinoq oteshlarining kuli emas, ulgi qilgin ya Rabbi. Biz bir millat sifatimizda sinaldik. Biz ko'tarishdan haqiqatan ojiz kelyapmiz ya Rabbi. Ko'tarinmagidek sinoqlarni bizdan ko'tarib et ya Rabbi. Qahringdan, lutfinga, jamolingga seg'inimiz ya Rabbi. Allah nomi bilan aldaydigan, Allah nomidan oldinadiganlardan qilma ya Rabbi. Hazreti Adam otining tavbasini, Hazreti Nuhning sabrisini, İbrahimning iymonini, İsmoilning taslimiyatini, Yaqubning diroyatini, Yusufning iffitini, Musaning quvvatini, Harunning sadoqatini, Davudning yangroq sadosini, Hazreti Ayyubning sabrisini, Hazreti Luqmonning hikmatini, Hazreti Zakariyaning xizmatini, Hazreti Yahyoning shahodatini, Hazreti Maryamning nazarlikini, Hazreti İsa'ning safoyatini bergin Allohim. Hazreti Muhammad alayhissalomning so'ygi muhabbatini, mehr shafqatini bergin Allohim. Haqni bilib agishishga, batilni batil bilib onunga qarshi turishga kuch-quvvat bergin. Dinim, millatimning dard hasratlarini oshiq savdoyim qilgan. Shaxsiy dard hasratlarimni o'zing ko'tarib etgin Allohim. Bu mazlum millatning dardini ko'nglimga rohat, lazzat, yori qalbimga shifo qilgan Allohim. İmanimni g'ayratsiz, irodamni inoyatsiz, hikmatsiz, liderlarimizni aql farosatsiz qilma Allohim. Mizojimizni matonatsiz, axloqimizni talopatsiz, hayotimizni so'ygi muhabbatsiz, dunyamizni ma'nosiz, oxiratimizni jannatsiz tariq qilma Allohim. İmanimizni aqlimizning asiri qilma. His tuyg'ularimizni shahvatimizning oldida xor-zor etma Allohim.
yig'lamagan ko'z, ta'sir qilmagan so'z, haq yo'lda pido qilinmagan o'z, aya qilmagan yuzdan sana seg'inamiz Allohim. Shirikdan, kufrdan, mushriklikdan, zolimdan, kofirdan, johillardan, g'ofillardan sana seg'inamiz Allohim. Haramdan topgan mol dunyodan, haqqim bo'lmagan shuhratdan sana seg'inaman Allohim. Qo'rqinchoqlikdan, hasadxo'rlikdan, fitna fasodchilikdan, munofiqlikdan, manmanchi, takabburlikdan, tamaxo'rlikdan sana seg'inamiz Allohim. Fusuqdan, fujurdan, quruq so'z tuhmatdan sana seg'inamiz Allohim. Bexillikdan, qarzdorchilikdan, qulluq asoratdan sana seg'inamiz Allohim. Ey Allohim, nima bo'ladi bizning qo'limizni tut, zolim Xitoyga kulki qilma. Bizni yolg'iz qo'yma. Aslida bizga sendan boshqa na bosh, na tayanch yo'q Allohim. Beshimizni bosh, irodamizni ezilmas tosh qilgan. Allohim, Uyg'uringa boq. Bizga ikki olam hurriyatining ta'mini tetitqin Allohim. Fatih Ibrohim, Kanada.